har bir hoji Alloh taoloni baytini ko'rdi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni shundoqqina yonginlarida o'tirib, uzoti bobarakotga salom berish baxtiga muyassar bo'ldik. Demak, bu qolgan xalqlarga, qolgan odamlarga, orqadagimizlarga bu mas'uliyatni yetkazish. Payg'ambar alayhi salomni ravzalariga borganimizda yuzlab odamlardan salom berdik. Farzandlarimiz, yaqinlarimiz, qarindoshlarimiz, ahboblarimiz, jamoamiz, yuzlab odamlar nomlaridan salom berdik. Demak, yuzlab odamlar oldida mas'ul ekanligimizni bu nishonasi. Farzandimiz, bir kishimiz bir noto'g'ri ish qilsa, nojo'ya ish qilsa, bu narsa senga yarashmaydi. Men seni nomingdan payg'ambarimizga assalomu alayka ya rasululloh deganman deb unga to'g'ri yo'l ko'rsatmoqimiz darkor. Xuddi shuningdek, qavmimiz ichida, mahallalarimizda, ko'chalarimizda, qishloqlarimizda kam ta'minlangan, ham iqtisodiy, ham ma'naviy kam ta'minlangan deganda faqat qorinni tushunmasligimiz kerak. Kam ta'minlangan, aqliy kam ta'minlangan ham, e'tiqodiy kam ta'minlangan ham bo'lishi mumkin. Allohni tanimaydi. Allohdan yiroq, Alloh harom qilgan narsalarni iste'mol qiladi va hokazo va hokazo. Ko'chaga aziyat beradi, azor beradi. Ko'chaga mu'min musulmonlarning yurtlariga noloyiq, noshoyista bo'lgan ishlarni qiladi. Demak, har birimiz o'shalarga ham targ'ibotchi bo'lmoqimiz darkor. Ularni ham yaxshilikka tortmoqimiz darkor. Ularni ham yaxshilikka inshaalloh yetaklamoqimiz darkor. Ana shunda musulmonlar bir-birlari bilan ham nafas, ham jihat yelkama-yelka bo'ladilar. Inshaalloh muhtaram azizlar, bugun sizlar bilan Mavludi Sharifni o'qidik. Sizlardan iltimosimiz, o'tinchimiz, o'zimizga ham avval aytadigan gapimiz. Chunki bir ariqdan suv ichib, bir havodan nafas olamizda kitob o'qishlikka harakat qilishimiz kerak. Farzandlarimizni kitob o'qishlikka harakat qilmoqimiz darkor. Bugungi kunda katta masalalardan bittasi 10-chi, 11-chi, 9-chi yo shu atrofdagi juda ko'p ota-onalar, har birimiz bugungi kundagi muammoimiz bor. Tarbiyasi yomon bo'lib ketyapti. Telefonni olib qo'ysam boshqa telefon olyapti. Bir programmani undan o'chirsam boshqa programmani yuklab olyapti. Dasturxon oldida ota, ona, bobo, buvi birga o'tiribdi. Lekin nevara telefonni o'ynab o'tiribdi. Demak, ota-onaning didoru tavjihotlaridan ko'ra telefondagi narsa u uchun nima? U uchun afzal. Mana shuni inshaalloh hammamiz o'ylamog'imiz darkor. Qola rajul lil amash. Haula il g'ilmanu hawlak. Qola uskut. Haula yahfaduna alayka amra dinik. Amash Sulaymon ibn Mihron. O'z zamonasining katta olimi, yirik namoyanda, zamonasining akademigi. Atroflarda bolalar o'ynab yurgan ekan, yosh bolalar. Bir kishi kelib, "Ey Amash, atrofingizda bolalar o'ynab yuribdi-ya?" desa, "Jim o'tir" degan ekanlar. Uskut degani damingni chiqarma. Bular kelajakdagi dinimizni bizlarning avlodlarimizga olib beradigan ulug'lar deb aytgan ekanlar. Ya'ni katta olimni o'ylagan majlisda nima bo'lish kerak? Kattalar bo'lish kerak. U katta olimni majlisiga faqatgina katta odamlar o'tirishligi kerak deb o'ylab, "Bu bolalar nima qilib yuribdi sizni darsingizga?" deganda uskut degan ekanlar. "Jim o'tirgin, buni aytmagin, bunday demagin. Bular kelajakda dinni yetkazguvchi odamlar. Bolalarimizni bola deb qaramaylik. Bolalarimiz bizni kelajagimiz. Ularni dinu diyonat bilan, ma'naviyat, ularni mukammal qilib tarbiyalashlikka harakat qilaylik. Bugun telefonga qarabdi, ertaga bu o'yinga qilibdi, bugun bir narsani o'g'irlab qo'yibdi, ertaga yarim yalang'och chiqibdi." Bular to'dalanib nima bo'ladi? Tarbiyasi buziladi. Ertaga millat va ummat degan nom undan ketadi. Oqibat biz istagan farzand emas, dushmanlarimiz istagan farzand bo'ladi. Ibn Sahnun degan katta bir olim o'tganlar.
rahimahulloh qala rajulun li ibn sahnun mimman yatlubu ibnuhu al-ilma indahu inni atawalla al-amala bi nafsin wa la ushghiluhu amma huwa fihi. Ibn Sahnun oldilariga, katta olim oldilariga bir kishi kelib suhbatlashib, sizning bolangiz kimni qo'lida o'qiydi, qaysi muallimni qo'lida o'qiydi deb biri ikkinchisidan so'ragan ekan. Ikkinchisi javob bergan ekan: men bolamning tarbiyasi va ilmini hech kimga bermayman. Kunda u bilan o'zim shug'ullanaman. Eng zarur qon ishim bo'lsam tashlayman. O'g'limning tarbiyasi, farzandimning ilmi bilan o'zim bevosita shug'ullanaman deb Ibn Sahnunning shogirdlari olim aytgan ekan. Ya'ni u aslida katta ishlar qilishlik kerak, lekin bolasim, bolam bilan o'zim shug'ullanaman deganda Ibn Sahnun aytgan ekan: "A'limta anna ajraka fi zalika a'zam min al-hajj war-ribat wal-jihad fi sabilillah." Bilib qo'ygin degan ekanlar. Agar farzandingni tarbiyasi bilan o'zing shug'ullansang, buning savobi hajdan ham, chegarani dushmandan qo'riqlashdan ham, Alloh yo'liga jangu jihod qilishdan ham a'lo daraja degan ekanlar. Ya'ni bitta bolangni o'zing tarbiya qilishliging, uni ilmini ustiga o'tirishliging, unga bevosita g'amxo'rliging bu hajdan ham ibodat. Ribot, ribot degani chegarada turish. Dushman hujum qilishi mumkin. Joni garovda jangu jihod, Alloh yo'liga jang qilishdan ham a'lo yu afzal deb Ibn Sahnun aytgan ekanlar. Bugun bu narsa nihoyatda o'zining tasdig'i va ahamiyatini topyapti. Payg'ambar alayhi salatu va salom aytadilar: kim ni'ma ahlu baytin ulqiya fihimur rahma. Qanday ham yaxshi ahli xonadonki, ular mehru muruvvat va mehribonchilik bilan farzandlarini tarbiyalaydilar deb Hazrati Rasuli Akram alayhi salom aytgan ekanlar. Bugun men mas'ul, siz mas'ul, farzandimiz bor, nevaramiz bor. Hammasini bugun hammamiz anglab o'tiribmiz. Farzandimizga qarab, nevaramizga qarab qayoqqa borayotganini, ko'chadagi ba'zi bolalarga qarab qayoqqa borayotganini hammamiz anglab o'tiribmiz. Lekin har birimiz bevosita daxldor bo'lmog'imiz darkor. Farzandlarimizni e'tiqodiga, farzandlarimizni kiyinishiga, farzandlarimizni yurish-turishiga, farzandlarimizni ijtimoiy tarmoqlar bilan bo'ladigan munosabatlariga, farzandlarimizning do'stu dugonalariga bevosita o'zimiz qaramog'imiz darkor. Agar bundan g'ofil bo'lsak, jamlagan pulimiz, qurgan imoratimiz, qilib bergan xonamiz, uyimiz bir pul hisoblanadi. Ikkinchidan, farzandlarimizni mehnatga o'rgataylik. Farzandlarimizni kasb va hunarga o'rgataylik. Farzandlarimizni kamtarinlikka o'rgataylik. Farzandlarimizdan but sanam xudo yasab ularga topinmaylik. Aksar eshitadigan gapimiz bor: men azob chekdim, bolalarim azob chekmasin. Men mehnat qildim, bolalarim mehnat qilmasin. Yo Alloh. Demak, men mehnat qilib, azob chekib yaxshi bo'ldim, bolam yomon bo'lishi kerakmi? Arab maqolida aytganidek, qattiqlik, mashaqqat, mehnat bilan voyaga yetgan avlod yaxshi farzandlarni tarbiyalaydi. Yengil taklik bilan voyaga yetgan avloddan faqat yomon avlod qoladi deb aytgan ekanlar. Farzandlarimizni mehnatga o'rgataylik. Farzandlarimizni qo'llari, Hazrati Umar radhiyallohu anhu aytganlardek, ayollar qo'llaridan, qizlarni qo'llaridan hech farqi yo'q. Farzandlarimizni kamtarinlikka o'rgataylik. Payg'ambar alayhisalom kamtarin edilar. Kamtarin edilar. Farzandlarimizni kamtarinlikka o'rgataylik. Bugungi kundagi er-xotinlik, oilaviy munosabat, turmushlarni buzilishligining asosiy sababi kibr, manmanlik, g'uddayish. Na erkak bo'sh egadi, na ayol. Men senga bolamni urush uchun berdimmi? Bunisi aytadiki, nima uchun meni o'g'limga xotini baqiradi deydi. Oxiriga kelib, shariat nima deydi shu masalaga domla deydilar. Shariat namoz o'qi deydi. Shariat roza tut deydi. Shariat senga avratingni yop deydi. Shariat senga qarz olib to'y qilma deydi. Payg'ambar alayhissalomning hayotlarini mana shu jihatlardan o'rganmoqimiz, farzandlarimizga o'rgatmoqimiz darkor. Albatta, hech bir narsa behuda ketmaydi.
farzandimizga savobni o'rgatamiz, toatni o'rgatamiz, mehnatni o'rgatamiz, behuda ketmaydi. Albatta samara beradi. Samara bermasdan iloji yo'q. Shuncha qildim bo'lmadi. Noumid bo'lmang. Inshaalloh bir kun bo'ladi. Alloh taolo yurtda tinchlik, xonadonlarimizga osoyishtalik bersin. Alloh taolo yurtimizni, yurtboshimizni, barcha-barchani panohida asrasin. Alloh taolodan ushbu muborak mavlud kunida qanchadan qancha bu yerda ahli ilmlar, ahli haqlar bu yerga kelgan hamma Allohning do'sti. Agar Allohning do'sti bo'lmaganda Alloh bularni biz sizni o'zini uyiga chorlardimi? Keltirardimi? Tahorat qildirardimi? Boshini sajdaga qo'ydirarmidi? Hamma bu yerdagi Allohning do'sti. Allohdan so'raymiz. Hammamiz farzandimizga, oilamizga, atrofdagilarimizga namuna bo'laylik. O'rnak bo'laylik. Odamlar havas qilgudek musulmon bo'laylik. Alloh taolo hammamizni panohi ismatida asrasin. Amin va robbul olamin.